Ассаламу алейкум. Узбекистан 24 телеканалының COVID-19 вазият көрсетуі Республика махсус комиссиясы маркези штабыдан яны жонли эфирді. Ассаламу алейкум. Бүгін бүтін дүниода пандемияға қаршы күрәш кечі өткен ұшбу мұраккап дәвірді мамлекетлер коронавирус инфекциясыны қайты жылуғылаш керекілі хақыды баш қатыршымақты. Вирусга қарсы вакцина яратыш, муолаҗа үчүн кирәкли дары-дармонлар эшләп чыгыш жаһан сахнадагы иң долзарп бахсли мәсьәләләрдән бири булып турыпты. Жаһан сагылыкны саклаш ташкилаты коронавируска каршы оммави эмлаш башлаш вакыты келгәнлыгын эълон кылган. COVID-19га каршы оммави эмлаш эшләре 2021 ел орталарында башланышы мөмкинлеге айтылмакта. Хәзерде 20дан артык вакциналар клиник сынаудан үтәйотканы, базылары Әсе өз самарасыны көрсәткені мәлім қылынген, 2020 елі башыға қадар күтілген нәтижелеріні қолге кіртіш мүмкін. Адамлар алдыдагы асосий вазифе есе дары васыталары тайор болгуниге кадар бу хафтан сакланыш чараларыны көріп барыш. Вақтынчы белгіленген карантин қойдаларыға амал қылыш, гигиена талапларыға рая етеш, қолаверсі іштимаи масафаны саклап туриш бүгінгі күннің асосий қойдалардандыр. Xullas barcha belgilangan tamoyillar ko'rilayotgan choralar infeksiyaning keng avj olib ketishiga yo'l qo'ymaslikni maqsad qilgan. Shunday ekan mutaxassislarning ta'kidicha har bir inson ongli ravishda karantin qoidalarini kundalik turmush tarziga singdirishi lozim. Agar bularning aksi bo'lsa, epidemiologik vaziyat yanada murakkablashib boraveradi. Mamlakatimizda kechagi bir kunlik statistik raqamlarga e'tibor qaratsak, 21-iyul soat 23:30 holatiga 567 ta kasallik qayd etilgan. Ularning barchasi tana harorati ko'tarilganligi tufayli profilaktika maqsadida hamda bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli test namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Demak, yurtimiz aholisi to'g'ri tushunib yetgan holda o'ta zarur ehtiyoj bo'lmasa, besabab ko'chada yurmaslik, karantin qoidalariga qat'iy amal qilish zarur ekanligini yuqoridagi raqamlar ham ko'rsatib turibdi. Biz studiyamizga mutaxassisni taklif etganmiz va aholimizni qiziqtiradigan ko'plab savollar bor. Va shulardan biri dori-darmon tanqisligi va narxlar tafovuti. Demak, suhbatdoshimizni taklif etamiz. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi Toshkent shahar boshqarma boshlig'i o'rinbosari Saidamin Sodiqov. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Saidamin aka, mana hozir aytib o'tdik, bugungi kunda maskangiz, niqobingiz yechib qo'yishingiz mumkin va bugungi kunda fuqarolarimizni eng bir og'riqli nuqtasi bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu dori-darmon tanqisligi va ularning narxlari o'rtasidagi tafovut. Bugungi kunda monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan bu borada qanday choralar ko'rilyapti? Umuman dorixonalardagi mana shu tafovut narxlar tafovuti bo'yicha nimalar amalga oshirildi? Bu haqida gapirsangiz. Rahmat savolingiz uchun. Birinchidan bu borada O'zbekiston Respublikasi prezidentining 31 oktyabr 2016 yildagi shu dori-darmonlarni aholiga yetkazib berish bo'yicha chora-tadbirlari to'g'risida 26-qirret sonli qaror qabul qilingan. Unga ko'ra O'zbekiston Respublikasi iste'molchilar huquqini himoya qilish agentligi hamda monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi Toshkent shahar hududiy boshqarmalari tomonidan ushbu iste'molchilarga yetkazib berilgan dorilarni narxlarini davlat tomonidan nazoratini olib borish bo'yicha vazifalar yuklangan va unga ko'ra olib borilayotgan ishlar ko'rib chiqilyapti. Bizning tomonidan bu borada narxlarni o'rganish bo'yicha hozirgi kunda Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga kurash boshqarma Toshkent shahar boshqarmasi bilan hamkorlikda monitoring ishlarini olib boryapmiz va bu holatlar bo'yicha kunlik olib borilib, u qarorga yuqorida qayd etgan qarorimga ko'ra narxlar ulgurji savdo uchun 15% miqdor belgilangan bo'lsa, chakana savdosi uchun 20% miqdorda belgilangan. Ushbu holatlar yuqori narxlarda sotilayotgan holatlar aniqlangan taqdirda keskin choralar belgilangan bu qonun doirasida belgilanadi. Bizning tomonidan muntazam bu holatlarga
chora ko'riladi. Keling, hozir muxbirimiz lavha tayyorlaganlar va uni e'tiboringizga havola qilsak, dorixonalarda bir xil nomdagi dori vositalarini turli narxlarda sotilayotgani tahlil qilingan. Oddiy iste'molchi o'zi xarid qilayotgan dori vositasi odatda qanchadan sotilishini bilmagani uchun xarid qilaveradi. Lekin boshqa dorixonada boshqa narxda sotilayotganligini ko'rgach, turli e'tirozlarga sabab bo'lishi tabiiy. Hozir ushbu lavhani birgalikda ko'rsak-da, unda ko'tarilgan masalalardan kelib chiqib, suhbatimizni davom ettirsak. Mamlakatimizda qariyb 5,5 ming dorixona va ularning 2 mingdan ziyod filiali faoliyat ko'rsatmoqda. Aholini arzon va sifatli dori-darmon bilan ta'minlash dorixona tarmoqlarida narx-navoning besabab oshib ketishiga yo'l qo'ymaydigan qat'iy choralarni ko'rish juda muhim. Boisi bugungacha dorixonalarda dori vositalari narxini belgilash to'liq tartibga solingani yo'q. Shu bois ko'pchilik yurtdoshlarimiz dorilar qimmatligi va bitta dori turli narxlarda sotilish holatlariga duch kelmoqda. Bu esa yurtdoshlarimizning haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Sifratsonda narxlari, например, bir joyda boshqacha bo'lsa, boshqa joyda boshqacha. Ijodiy guruhimiz bilan kun davomida poytaxtimizdagi o'nlab dorixonalarda suhbatdoshimizni qiynayotgan muammoni o'rganish ishlarini olib bordik. Shayxontohur tumanidagi Katta Hovuz mahallasi atrofidagi dorixonalar xaridor bilan gavjum. Shunisi qiziqki, bitta tarmoqdagi dorixonalarda birgina preparat narxi turlicha narxda sotilmoqda. Ceftriaxon bor. Bora, nechi pul? Pochkasi. 50670 so'm. Bitta pochkasi. Ukrainaniki. Ceftriaxon Ukrainaniki bormi? Ukrainaniki yo'q, qolmadi. Ukrain, o'zi nechi puldan sotdinglar o'shani? 4000 dan sotishgan. Ichida nechta bo'ladi? 10 ta bo'ladi. 4000 dan bo'lganda 40000 bo'ladi. Ceftriaxon Ukrainaniki bormi sizda? BHFZ-si bor. Nechi pul u? 7,5. Bitta donasi. Ceftriaxon bor 3,5000 dan. Pochkasi nechi pul bo'ladi? Donasi 3,5000 dan, rossiyskiy. Pochkasida nechi dona bo'ladi? U bitta korobkada bo'ladi, 100 ta. 3,5000 dan bo'lganda 10 ta bo'ladimi ichida? 35000. 35000 so'm bo'ladi. Guvohi bo'lganingizdek, sotilayotgan dori vositalari narxlari tafovuti juda baland. Agar qimmatroq dori xarid qilsangiz, narxi 80-90 ming so'mgacha farq qiladi. Tadbirkorlar dorixonada dori vositalari narxlaridagi farqni faqatgina preparatlarni ishlab chiqaruvchidan dorixonaga yetkazib berilishini tashkil etish xarajatlari bilan asoslamoqda. Biroq farq bunchalik katta bo'lishi normal holat emas. Yana bir tadbirkorni suhbatga tortganimizda, so'nggi oylarda dori vositalarining taqchilligi sezilayotganligini aytishdi. Sababi aholi tomonidan dori vositalarini ehtiyojidan ortiqcha xarid qilish ham sabab bo'lmoqda. Ayniqsa virusga qarshi qo'llaniladigan dori vositalariga talab shunchalar ko'pki, ularni dorixonalardan topishga qiynalasiz. Poytaxt dorixonalarida biz o'rganishlarni olib bordik. Ochig'ini aytsa, mana shu qo'limdagi ribavirin, ritonavir, arbidol hamda ibuprofen degan dori vositalariga bugun poytaxt do'konlarida taqchillik sezilmoqda. Aholimiz mana shu dori vositalarini topishda juda ham qiynalyapti. Hamma dorixonada bo'lganda bizda ham shunaqa defitslar bor. Chunki Toshkentda ishlab turgan firmalardan olamiz dorilarni. Kutilmagan holda kasal ko'payib ketdi. Xulosa qilib aytganda, aholini dori-darmon vositalari va tibbiyot buyumlari bilan ta'minlash borasidagi ishlar qat'iy tartibga solinishi juda muhim. Mana hozir lavhani birgalikda tomosha qildik. Shu o'rinda savol tug'ilishi tabiiy. U ham bo'lsa, tadbirkor, biznes kishisi hamisha foydani ko'zlaydi degan qarashdagi insonlar ham bor. Ya'ni tadbirkor bo'lgandan keyin narxni belgilash uning xohish istagi emasmi deguvchilar ham topiladi. Aynan mana shu holatga siz qanday munosabat bildirasiz mutaxassis sifatida? Mutaxassis sifatida aytib o'tishim kerak. Men sizlarga hali yuqorida qaytib o'tganimdek, iminni faqat mana shu dori vositasini yuritishda tadbirkorlik faoliyat bilan yuritayotgan tadbirkorlar ularga davlat tomonidan narxi belgilash chegara qo'yilgan. Chegarasi qo'yilgan, hali yetib o'tdim. O'rtadagi vositachi bo'lishidan birinchi kirib kelgan importyor tomonidan olib kirilgan doridan 20%gacha chegirma, maksimum 20% chegirma qo'yilgan. Undan yuqori sotish qonun bilan javobgarlikka tortilishi belgilangan. Dori vositasini faoliyati bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlar tomoniga tatbiq etiladi. Boshqa sohaga oid emas bu. Mana shu dori aynan dorilar. Aynan dori vositasi davlat tomonidan tartibga solinadi, nazoratga olib boriladi. Aynan qo'mita tomonidan mana shu dorilarning narxlari o'rtasidagi tafovutni yuzaga kelmasligi uchun qanday ishlar amalga oshirilyapti? Qo'mita tomonidan muntazam ravishda monitoring ishlari olib borilyapti. Agarda shu holatlar kuzatilgan taqdirda vakolatimiz doirasida Vazirlar Mahkamasining 2005-yil 12-oktyabrdagi 225-sonli qarori bor. Unga ko'ra raqobat to'g'risidagi iste'molchilar huquqini himoya qilish to'g'risidagi
qonunlar buzilgan taqdirda vakolatimiz doirasida ularga tegishli choralar ko'rish belgilangan. Ma'muriy javobgarlik choralarini ham belgilash nazarda tutilgan, tegishli sud organlariga bayonnoma rasmiylashtirib yuborilishi ham nazarda tutilgan. Bu narsa hozir yana qaytib o'tdim, o'sha bosh prokuratur huzurida iqtisodiy deb jinoyatlarga kurash departamenti bilan hamkorlikda hozir kunlik monitoring ishlari olib borilyapti. Agar aniqlangan taqdirda keskin choralar albatta amalga oshirilmoqda. Endi shu o'rinda yana iltimos qilardik, to'g'ridan to'g'ri efirda tadbirkorlarimizdan iltimos qilardik, shu dori vositalari bilan shug'ullanuvchi, sotuvchi tadbirkorlarimizga hozirgi qiyin, og'ir sharoit kechirayotgan paytimizda yurtimizda shu dori-darmonlarni keskin oshirmaslikka, kerak bo'lsa javobgarlikka tortilmaslik choralarini ham o'zligi bir vijdonan yondashsa maqsadga muvofiq deb hisoblayman. Rahmat deymiz sizga bugungi ko'rsatuvimizdagi ishtirok uchun, fikr mulohazalar uchun. Ishlaringizga rivoj, muvaffaqiyatlar. Salomat bo'ling. Rahmat. Zeboxon, bilasizmi, ayni daqiqada bizga mamlakatimizdagi koronavirus bilan bog'liq eng so'nggi statistik raqamlar yetkazildi. Soat 10:00 holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirusga chalingan bemorlar soni 18 mingdan oshgan. 2020 yil 22 iyul soat 10:00 holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar sonining aniq raqami 18171 nafarni tashkil etyapti. Yangi kasallanish holatlarining 131 nafari Toshkent shahrida tana harorati ko'tarilganligi tufayli profilaktika maqsadida hamda koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida 61 nafari Andijon viloyatida, 50 nafari Surxondaryo viloyatida, 19 nafari Qashqadaryo viloyatida, 16 nafari Namangan viloyatida hamda 13 nafari Xorazm viloyatida koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Jami bugun aniqlanganlar soni 290 nafarni tashkil etyapti. Bundan ko'rinib turibdiki, yana fuqarolarimizdan karantin qoidalariga amal qilishlarini, o'zlari va oila a'zolarining salomatligiga befarq bo'lmasliklarini talab qilinadi. Shuning uchun insoniyatni jiddiy xavf ostida qoldirgan pandemiyaga qarshi kurash, undan saqlanish uchun mamlakatimizda qat'iy choralar ko'rilayotgan bir vaqtda aholi uchun ham bir qator qulayliklar yaratilayotganini ta'kidlashimiz kerak. Har qanday kishi salomatligi bezovta qilib o'zini koronavirusga gumon qilayotgan bo'lsa, kecha kunduzi uzluksiz ishlab turgan 11:05 yoki 10:03 qisqa raqamli call markaziga murojaat qilib maslahat olishlari mumkin. Albatta, ushbu markazlarda bizning ijodiy guruhimiz ham faoliyat yurityapti va poytaxtimiz aholisiga tibbiy tavsiyalar berib, odamlar joniga oro kirayotgan 11:05 va 10:03 qisqa raqamlari faoliyatiga yana bir nazar tashlaymiz va muxbirimiz Donoxon Baxtiyorova bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanamiz va markazdagi bugungi kundagi faoliyat haqida bilib olamiz. Assalomu alaykum, Donoxon. Demak, mana shu call markazlardagi vaziyat qanday? Aholidan kelib tushayotgan murojaatlar soni ortayaptimi, kamayaptimi va asosan aholini qiziqtirayotgan savollar nimalardan iborat? Ko'proq berilayotgan savollar qanday bo'lyapti? Qanday murojaatlar kelib tushayapti? Rahmat studiya. Xalqimiz salomatlikka tuman boylik deya ta'rif beradi. Sihat salomatlikning naqadar bebaho ne'mat ekanligini mana shunday pandemiya sharoitida yanada chuqurroq anglay boshladik. Avvallari salomatligimizda biror o'zgarish sezsak, o'zimizni o'zimiz davolashga harakat qilardik. Bugun esa shifokorlarning tavsiyalari har qachongidan ahamiyatli bo'lib turibdi. Shu ma'noda respublikamiz bo'ylab 10:03 qisqa raqamlar faoliyati yo'lga qo'yilgan va yurtdoshlarimizga tavsiyalar taqdim etib kelinyapti. Toshkent shahri aholisi uchun esa 11:05 qisqa raqamlari faoliyat olib bormoqda. Demak, biz har kuni mana shu call markazining faoliyatiga nazar tashlayapmiz. Bu yerga bo'layotgan qo'ng'iroqlar soni, ularning mazmun mohiyatiga to'xtalib boryapmiz va biz birgina kechagi kun, ya'ni 21 iyul sanasi misolida tahlil qiladigan bo'lsak, 11:05 call markaziga 3258 ta qo'ng'iroq bo'lgan. Bu markazning 24 soat davomida ishlashini inobatga olsak, kechagi kun 1 soat ichida eng ko'p bo'lgan qo'ng'iroq 14:00 dan 15:00 oralig'ida bo'lgan va u qo'ng'iroqlar soni 500 ta tashkil qilgan. Demak, bu yerda ko'plab mutaxassislar yurtdoshlarimizning savollariga javob berib kelishmoqda va biz ham o'z savollarimizga javob olish maqsadida farmatsevt Toshmuhammedova Muqaddas opaga murojaat qilamiz. Assalomu alaykum, Muqaddas opa.
Салам алейкум. Сізге савала, рахмат. Саваларымыз бар еді. COVID-19 білан гриптеге истманин фарқы болады ма харараттеге? Да, болады. COVID-19-да истма харараты 38-дан түшмейді, тоқтап тұрады, ұшап тұрады. Адди шамаллашты есе, у дарыла білен секен түшіріп алыш мүмкін. Истма түшмейді? Истма түшмейді, COVID-19-да ұшап тұрылады. Яна бір сауалымыз бар еді, сіз фармацевт сұрады. COVID-19-да нафас қышы күзетіледі. Айнан астмада пайдаланылатын препараттардан, ана шу нафас қышы халатларда пайдаланылуы мүмкін ма? Албатта, мүмкін. Чүнки нафас қышы халатыны тоқтатыш үшін инфилин ертме халында 24%-лі, 24%-лі ертмелері бар. Бұны мүшек арасыға ем юбарса болады, и натрий хлор ертмесіді сүйілтіріп, венеге құйса ем болады. Нафас бронхларыны кенгейтіріп, нафас алышыға енгелештіреді. Жүді көп болу өткен савал, вирустан сақланыш үшін вируске қаршы препаратларын істемал қылыш қанчалы орынлы деген савал болу епті. Сіз бұ барада қынақы тәпсе бер оласыз? Мәні тәпсеем шу профилактика мақсады да вируслеге қаршы препаратларын көпіра істемал қылып тұрыш, аскарбинка таблеткасын көпіра, витамин С-ге бай болген мақсулатларын көпіра істемал қылыш, и көпіра сұйықлик ішіп тұрыш керек болады. Аскарбинка білеміз ке, иммунитет көтарады ба, қонны сүйілдірады. Демек, қонны сүйілдіші файдалы екен? Албатта. Қон құйылып қалыш керек емес. Қонны қанчалы бізі сүйілдіріп тұрсек, демек, инсульт, инфаркт кәсәліклеріні олдын оған боламыз. А COVID-19-ге қаршы қанчалы самаралы бұ? COVID-19, чүнкі бұ вирус шынақ екен ке, организмді қон құйылыш халатларын келтіріп шығарар кен. Өпкеді бронхлады қон құйылып қалыш, тромб хасыл болыш процесслері кетші мүмкін. Екі бұсы юрек артериялерді. Шыланы алдын алыш мақсады да бізі қон сүйілтіру үшеклік, санфрексипарин дары маддаларыны бізі бұйырвамызды, тәрсе қуамызды. Тақдим етілген мағлұматлар үшін минадарлық білдіреміз, рахмат. Демек, юрдашларымыз ол саламатлыларға бепаруа болмастан, қар қачуангидан да құшиар болышлары, тоғыр ауқатланышлары ең әвалы вахимеге берілмастан кәйфетіні көтарышлары лазым. Біз дасуларымыз дауымыз, юрдашларымыздың қызықтырген саваларға жауап берішті дауым етамыз. Студия, рахмат. Тақдим етілген мәліметлер үшін рахмат. Естедіп отамыз, біз дастурларымыз давамыды. Ұшбу кол маркезлерден яна жонли ефир орқали бағланамыз. Шында екен дастурларымызны күзатышта давам етейін. Республикамыз құдудларда қам үй шарайтыда даваланыш, яки мұтахасис шифакардан өзіге COVID-19 бойынша барча кереклі маслахатлар алышке ehtiyoj sezgan fuqarolar uchun kol markazlari faoliyati tabiiyki yo'lga qo'yilgan. Galdagi lavhamizda muxbirimiz Buxoro viloyatidan xabar beradi. Viloyat COVID-19 ga qarshi kurash shtabi oldida tashkil etilgan kol markaz faoliyati 10-iyul sanasidan boshlab aholiga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Shu kunga qadar markazga 1,5 mingdan ortiq murojaatlar kelib tushgan. Kol markazimiz sutka davomida, ya'ni 24 soat ish olib boradi. Jalb qilingan mutaxassislarning ish faoliyati samarali bo'lishi uchun va mutaxassislar charchamasligi inobatga olingan holda ikkita smenada ish tashkil etilgan. Ertalabki va kechki smenada kun ora mutaxassislar jalb qilinadi. Bo'ladigan murojaatlarning barchasiga, demak, ambulator sharoitida davolanish, uy sharoitida davolanish, statsionardan keyingi davo choralarini davom ettirishga oid barcha maslahatlar berib boriladi. Buxoro viloyat kol markazidan tashqari viloyatda 12 ta tumanda ham xuddi shunaqa kol markazlari tashkil etildi va ular asosan o'zining hududiga qarashib bo'lgan fuqarolarga, fuqarolarning murojaatlariga maslahatlarni berib boryapti. Штабда ташкил етілген аналитик марказның асоси фаолиятыда вилоят бойча туманлар кесімінда COVID-19 инфекциястан зарарланыш олдыны олышке қаратылген амалге ошарылеткен чора тадбырларның нәтижалары егілады ва тахлил қылынады. Олинге нәтижаларге асосланып, аналитик грух муамолар ечімі үчін тәкліф ва тавсиялар бері борады. Аналитик марказдан тұру барча туманларда ташкил етілген штаблар білан онлайн боғланып, күллік тахлиллар ол борлады. Шуниндек, марказ вилоятдаги касалхонлар білан онлайн боғланып, күллік беморлар динамикасы ва статистикасы мониторингіні амалге ошырады. Шахар qishloq va oilaviy poliklinikalar vrachlari bilan bog'lanib, uy sharoitida davolanayotgan simptomsiz va alomati yengil kechadigan bemorlarning patronaj tomonidan nazorati. Ular ahvolidagi dinamik o'zgarishlarga zarur bo'lganda mutaxassislar onlayn maslahatini olib berish imkoniyatiga ega. Shtab call center markazi ish faoliyatini qo'llab-quvvatlashga yordam beradi. Zarur bo'lganda tez yordam va o'z joyida tibbiy yordam ko'rsatuvchi mobil guruhlar bilan bog'lanishda amaliy ko'maklashadi. COVID-19 ga qarshi kurashish analitik markaz tashkil qilingan bo'lib, xalqda muammo
noto'g'ri aytgan ma'lumotlarni qaytib ko'rib chiqish, keyin kol markazimizda bo'layotgan muammolarni ko'rib chiqish analitik markazimizning asosiy faoliyati bo'lib hisoblanadi. Kol markazimizda 300 dan ortiq har kuni murojaatlar kelib tushadi. Analitik markazning asosiy maqsadi viloyatdagi vaziyatni o'rganib, o'z vaqtida to'g'ri baholash, aniqlangan muammolar yechimi uchun shtabdagi tegishli mutaxassislar bilan bog'lanib, tavsiya va takliflarni kiritish, ularning amalga oshirilishini nazorat qilib borishdan iborat bo'lsa, shtabdagi tezkor surishtiruv guruhi ham maxsus vazifani bajaradi. COVID-19 infeksiyasiga chalingan fuqarolarni zudlik bilan karantinga olish choralarini ko'rish, kasallik tarqalishining barvaqt oldini olish maqsadida uning yaqin qarindoshlari, qo'ni-qo'shnilari, ish joyida muloqotda bo'lgan shaxslarni aniqlab surishtiruv olib boradi. Shuningdek, ushbu shaxslarni karantinga olish choralarini ko'rish maqsadida shahar tuman sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markaziga hamda hududiy profilaktika inspektoriga ro'yxatlarini berib, karantinga olinishini nazorat qiladi. COVID-19 kasalligiga chalinib, hozirgi kunda viloyat va shahar tuman kasalxonalarida hamda uy sharoitida davolanayotgan fuqarolarga kimdan ushbu kasallik yuqqan bo'lishi mumkinligini aniqlash bo'yicha manbani aniqlab, ma'lumotnomani jamlaydi hamda tuman rahbariyatiga viloyat shtabiga taqdim etadi. Bir so'z bilan aytganda, viloyat koronavirus shtabida ketilgan kol markazi aholining yaqin ko'makchisi sifatida faoliyat yuritmoqda. Eslatib o'tamiz, siz Respublika maxsus komissiyasi markaziy shtabidan jonli efir orqali COVID-19 vaziyat ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Zeboxon, aynan mana shu hozirgi efirga berilgan lavhamizning mantiqiy davomi sifatida keling, hozir mana shu shtab a'zolarini suhbatga chorlasak, bugungi kunda mamlakatimizda uy sharoitida davolanayotgan fuqarolarning holati qanday, qancha fuqaro bugungi kunda uy sharoitida davolanyapti kabi bir qator savollarimizga javob olsak, men hozir ichkariga kiraman va o'sha yerdan mutaxassisning fikrlarini, mulohazalarini tomoshabinlarimizga taqdim etaman. Marhamat. Sizlar tomoshabinlar, mana biz markaziy shtabning ish jarayoni qizg'in kechayotgan maskaniga kirib keldik. Bu yerda ko'rib turganingizdek, barcha ish bilan band, so'nggi ma'lumotlar, raqamlar, statistik ma'lumotlar barchasi aynan mana shu yerda jamlanadi va biz suhbatdoshni siz bilan tanishtiramiz. Assalomu alaykum. Mumkinmi sizni bir daqiqaga? O'zingizni tanishtirsangiz, bu yerda qanday ish bilan mashg'ulsiz ayni damda? Men Qosim Jo'shqin, koronavirusga qarshi kurashish maxsus shtabining a'zosiman. Men bu yerda xabaringiz bor, 5-iyuldan boshlab koronavirus kasalligiga aniqlangan bemorlarga uy sharoitida davolanishga ruxsat berildi. Men shularning hisob-kitobini olib boraman. Umuman mana hozir bugungi kunda respublikamizda uy sharoitida davolanayotgan yurtdoshlarimiz soni qanchani tashkil etadi? So'nggi ma'lumotlarni bersangiz. Men hozir 10:00 gacha bo'lgan ma'lumotlarni aytib o'taman. Hozirgi kunda jami uy sharoitida davolanayotganlar respublika bo'yicha 1706 nafarni tashkil qiladi. Bu raqamlarni viloyat kesimida tahlil qiladigan bo'lsak, Qoraqalpog'iston Respublikasida 58 nafar, Andijon viloyatida 136 nafar, Jizzax viloyatida 22, Navoiy viloyatida 40 nafar, Namangan viloyatida 21 nafar, Samarqand viloyatida 96 nafar, Sirdaryo viloyatida 156 nafar, Surxondaryo viloyatida 101 nafar, Qashqadaryo viloyatida 21 nafar, 1050 nafari Toshkent viloyati va Toshkent shahriga to'g'ri keladi. Bemorlarning barchasi shifokorlar nazoratida bo'lib, kerakli tavsiyalar berib borilyapti. Uy sharoitida davolanayotgan bemorlar uchun mutaxassislar tomonidan qo'llanma ham ishlab chiqilgan. Shuningdek, uyda davolanayotgan bemorlarga bepul dori-darmonlar hamda bir martalik tibbiy niqoblarni yetkazib berish yo'lga qo'yilgan. Endi shu o'rinda savol tug'iladi. Mana shu uyda davolanayotgan yurtdoshlarimiz orasida ijtimoiy yordamga muhtoj yoki boquvchisini yo'qotgan yoki umuman kam ta'minlangan oilalar ham yo'q emas. Ularning ta'minot darajasi qanday bo'lyapti? Shu haqda ham ma'lumot bersangiz. 65 yoshdan oshgan, kam ta'minlangan, yakka yolg'iz, nogironligi bo'lgan keksalarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlab, ularni birlamchi zarur dorilari, antiseptik va gigiyenik vositalar bilan ta'minlab kelinmoqda. Demak, bu borada yurtdoshlarimiz tashlab qo'yilmagan, o'z holiga tashlab qo'yilmagan, ularga ko'mak ko'rsatilyapti. Shunaqa. Sizga rahmat deymiz, fikrlar va so'nggi ma'lumotlar uchun tashakkur deymiz. Charchamang, kuch-quvvat tilaymiz. Rahmat. Hurmatli yurtdoshlar, biz esa Respublika koronavirusga qarshi kurashish markaziy shtabidan jonli efirdagi ko'rsatuvimizni davom ettiramiz.
Dasturimiz davom etadi. Rejissyorlarimizning bizga ishora qilishlaricha, demak, bizda yana jonli bog'lanish bor. Muxbirimiz Jobir Asqarov Toshkent shahridagi 103 tez tibbiy yordam xizmati stansiyasi faoliyati bilan yaqindan tanishmoqdalar va biz Jobir bilan bog'lanamiz. 103 tez tibbiy yordam stansiyasidagi bugungi hozirgi vaziyat haqida batafsil ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum Jobir. Demak, 103 tez tibbiy yordam xizmati stansiyasida bugun ish jarayoni qanday ketyapti? Umuman aholidan kelib tushayotgan murojaatlar sonining ko'pchiligini qaysi yo'nalishlar tashkil etadi? Shu savollarga javob bersangiz. Hamkasblar, rahmat. Ayni paytda Toshkent shahar tez tibbiy yordam xizmatida faoliyat har doimgidek qizg'in ketmoqda. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, kechaning o'zida 24 soat davomida Toshkent shahri bo'yicha 4862 ta qo'ng'iroq bo'lgan. Albatta, bu qo'ng'iroqlar biz kuzatganimizda 7000 tani tashkil etayotganda, 7000 ga yaqin qo'ng'iroqlar bo'layotganda bir muncha kamayish kuzatildi. Ulardan 4862 ta qo'ng'iroq bo'lgan bo'lsa, 3988 tasi haroratning ko'tarilishi bilan bog'liq qo'ng'iroqlar ekan va 325 tasi yo'tal va zotiljam bilan og'rigan bemorlardan tushgan murojaatlar. 402 nafar bemor kecha Toshkent shahridagi kasalxonalarga turli yo'nalishlarda joylashtirildi va biz batafsil ma'lumot olish uchun Toshkent shahar tez tibbiy yordam stansiyasi katta shifokori Sanjar aka Qodirovga yuzlanamiz. Sanjar aka, ma'lumotlar bilan bo'lishsangiz biz bilan. Hozirgi paytda kechagi kunga nisbatan chaqiriqlarimiz soni biroz pasaydi. Buning asosiy sabablaridan biri demak, tez tibbiy yordamda kal markazlarini kengaytirganimiz, qo'shimcha brigadalar tashkillashtirilgani hamda radio va televideniya orqali aholiga bo'lgan murojaatlarimizni o'z samarasini berish boshlamoqda. Aholimizdan so'rab qolamizki, koronavirus bo'yicha vahimaga tushmaslik, poliklinikaga murojaat qilish, poliklinikadagi mobil guruhlarga murojaat qilishni iltimos qilamiz. Katta rahmat ma'lumotlar uchun. Darhaqiqat biz mana hurmatli teletomoshabinlar, so'nggi 10 kundan beri aynan 103 xizmatidan har kuni mana jonli live-larni sizlarga taqdim etyapmiz. Albatta, 103 xizmatida keskin o'zgarishlarni biz ham guvohi bo'ldik. Ya'ni operatorlar soni keskin ko'paytirildi. Ularni 60 nafar operator oldin 2 hafta oldin xizmat ko'rsatayotgan bo'lsa, ularning soni ayni paytda 130 nafarga yetdi va mana ko'rib turganingizdek, ular uchun barcha sharoitlar bu yerda muhayyo etildi va qo'shimcha ravishda aynan Toshkent shahar tez tibbiy yordam stansiyasida 174 ta brigada faoliyat yuritayotgan bo'lsa, ayni kunga kelib ularga yana 25 ta qo'shimcha tez tibbiy yordam mashinasi taqdim etildi va ularning soni ayni paytda 204 taga yetdi va faoliyatda yana bir yangilik, endilikda Toshkent shahar tez tibbiy yordam stansiyasida yangi dastur faoliyatga amaliyotga tatbiq etilishi rejalashtirilyapti va ayni paytda mana shu xonada ular bo'yicha mana treninglar olib borilyapti. Assalomu alaykum. Farrux aka Murodov, loyiha rahbari. Farrux aka, bir daqiqaga vaqtingizni olamiz. Mazkur dastur bo'yicha bizlarni tanishtirib o'tsangiz. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018 yil 16 oktyabrdagi 3973 sonli qaroriga asosan O'zbekiston Respublikasida tez tibbiy yordam sohasida avtomatlashtirilgan boshqaruv tizimini joriy qilish topshiriq berilgan. Bugungi kunda Toshkent shahrida tez tibbiy yordam markazida avtomatlashtirilgan boshqaruv tizimi joriy qilinib, hozir tajriba tariqasida foydalanib kelinmoqda. Bu tizimning afzalliklari, keling bizga o'tirib tushuntirib bersangiz xotirjam. Bu avtomatlashtirilgan tizim joriy qilinishidan oldin aholidan tushadigan chaqiruvlarni dispetcher qabul qilgandan keyin telefon orqali uni qog'ozga yozib olib, keyin tumandagi podstansiyaga va o'z navbatida podstansiya brigadalarga yuboradi. Telefon orqali yuborgan. Bu orada o'sha ma'lumotni qayta-qayta yozib olish va qayta-qayta telefon orqali berish natijasida birinchidan ko'p vaqt yo'qotilgan, ikkinchidan ma'lumotning sifati buzilishga olib kelgan. Har safar qayta yozilganda, masalan, xatoliklar
bo'lishi oqibatida ma'lumot sifati buzilishi mumkin. Va ortiqcha qog'ozbozlik. Ortiqcha qog'ozbozlik. Bu avtomatlashtirilgan boshqaruv tizimida esa chaqiruv tushgan payti operator o'zini oldida turgan kompyuterda mana bu bo'limga tugmani bosib, mana shu bo'limga kiradi va ana shu kontrolni talon deyiladi. Shu joyda chaqiruv bo'yicha barcha ma'lumotlarni yozadigan maydonchalari bor. Shu joyga ma'lumotlarni kiritganidan keyin saqlaydi buni. Buni saqlaganidan keyin tizimni mana bu ikkinchi bo'limi, ya'ni chaqiruvlarni brigadaga yuborish bo'limi. Shu bo'limga kiradi va mana bu joyda qabul qilingan chaqiruvlar ro'yxati mavjud. Bu chaqiruvlar o'zining shoshilinchligi, tezkorligi bo'yicha prioritet, ya'ni yuqori o'rinda turadi. Dastur o'zi aniqlaydi. Dastur o'zi aniqlaydi. Mana SP bu ya'ni ekstreni chaqiruv 2 degani bu ikkinchi kategoriyaga taalluqli. Bu bir bo'lishi mumkin. Bir bo'lsa bu yana ham yuqorida turadi. Va o'shanga qarab dispetcher shu chaqiruvni birinchi navbatda berish kerak, tez borish kerak degan xulosaga keladi. Mana o'ng tomonda esa mana bu joyda brigadalarni ro'yxati mavjud. Mana svobodna degani bu bo'sh brigada. Mana shu brigadaga chaqiruvni brigadani tanlab, chaqiruvni demak, nazначенная бригада qilib o'tkazish mumkin, yuboradi. Va bu chaqiruv brigadani qo'lidagi planshetga mana har birta brigadani qo'lida mana bunday planshetlari mavjud. Mana shu planshetga kelib tushadi. Ya'ni ma'lumot bir marta qabul qilinadi, tizimga kiritiladi va o'sha ma'lumot elektron kompyuter, elektron qurilmalar yordamida oxirgi foydalanuvchigacha yuboriladi. Va brigada vrachi yoki felcheri o'sha planshetga kelgan ma'lumotlar asosida, demak, bemorni oldiga yetib borib, bemorni ko'rib bo'lib, ma'lumotlarni yana planshetga kiritib, tizimga yuboradi. Ma'lumotlar uchun katta rahmat, hurmatli teletomoshabinlar. Ko'rib turganingizdek, 103 xizmatida ana shunday yangiliklar va biz boshqa tafsilotlar bilan navbatdagi soatlarda bo'lishamiz. Hamkasblar, navbat sizlarga. Yetkazilgan ma'lumotlar uchun rahmat. Dasturimiz davom etadi. Xabar qilganimizdek, oilaviy telekanali ham koronavirusga qarshi targ'ibotga ixtisoslashtirilgan telekanallar safiga qo'shilgan. Ayni kunlarda mamlakat aholisini, jumladan olis aholi punktlarini raqamli signal bilan to'liq qamrab oluvchi va dunyoning 24 ta davlatida sun'iy yo'ldosh orqali namoyish etilayotgan oilaviy telekanalida har kuni soat 10:00 dan boshlab COVID-19 dolzarb savollar dasturi to'g'ridan to'g'ri efirga uzatilyapti. Malakali mutaxassislar, mutasaddilar hamda Sog'liqni saqlash vazirligi koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zolari jonli efirda bugunning eng dolzarb bo'lgan mavzusi koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq istalgan savollarga bevosita javob beryaptilar. Ayni vaqtda esa jonli efir orqali gematolog Eldor Isoqov hamda infeksionist Abduvosit Valiyev tomoshabinlardan tushgan savollarga javob qaytarmoqda. Yoki bo'lmasa kislorod bilan to'yingan kislorod niqobini taqish kerakmi? Bu holatlarni faqatgina mutaxassis hal qiladi. Endi nafas mashqlari deyapmiz. Umma saturatsiyani o'lchaydigan pulsoksimetr degan kichkina apparat bor, lekin u bugungi kunda juda ham xaridorgir bo'lib ketdi, uni topib bo'lmayapti. Uy sharoitida o'sha kislorodga organizm yaxshi to'yinayotganligini sezish uchun nima qilish mumkin? Masalan, bir daqiqa vaqt ichida nechtagacha nafas olmayotgan bo'lsa, bu normal. Bir minut ichida, masalan, 20 ta, 25 ta bo'ladigan bo'lsa, u normal holat hisoblanadi. Agarki u 25 dan osha boshlasa, demak, u yerda kislorod bo'lgan talab kuchlilikdan bildiriladi. Agar 35 dan 40 dan yuqori bo'lsa, bu demak xavotirli holat hisoblanadi va shunga qarab o'pkani faoliyatida kislorodga bo'lgan talab qay darajada ekanligini bilish mumkin. Saturatsiya past bo'lgan holatda qanday nafas mashqlarini buyurgan bo'lardingiz? Endi sog' odam ham har kuni
Eslatib o'tamiz, Telegramdagi kuchukcha MTRK chiziqcha COVID chiziqcha 19 manziliga savol yo'llash imkoni mavjud. Shuningdek, jonli efir paytida tomoshabinlar o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan 71-214-13-72 va 71-214-14-40 telefon raqamlari orqali murojaat qilishlari mumkin. Hech bir savol javobsiz qoldirilmaydi. Oilaviy telekanal e'lonlarini kuzatib boring, yangiliklar va zarur tafsilotlardan xabardor bo'ling. Bizda esa hozircha shular. Eslatib o'tamiz, siz Respublika maxsus komissiyasining markaziy shtabidan jonli efir orqali COVID-19 vaziyat dasturini to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda tomosha qildingiz. Bizdan uzoqlashmang, o'zingiz va oila a'zolaringiz salomatligiga befarq bo'lmang. Salomat bo'ling. Omon bo'ling.